Payg'ambar alayhisolatu vassalom birinchi qissa shuki, Payg'ambar alayhisolatu vassalom Makka da yashab turgan paytlarida u zotga vahiy keladi. Payg'ambar alayhisalom da'vatni boshlaydilar va mana shu da'vatni yo'lida juda ko'p qiyinchilikka uchraydilar. Juda ko'p mushriklar tarafidan aziyatga duchor bo'ladilar. Mana shu Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomga aziyat bergan Makkadagi kofirlar, mushriklar, masalan Abu Jahlga o'xshagan, Valid ibn Mughiraga o'xshagan yoki Payg'ambar alayhisalomning hatto o'zlarining amakilari Abu Lahabga o'xshagan Makkada juda ko'p zodagonlar, kattalar, Makkani zodagonlar Rasulullohga ko'p qarshilik qilgan. Mana shu Payg'ambar alayhisalomga qarshilik qilgan badbaxt mushriklardan yana bittasi Uqba ibn Ma'id degani bo'lar ekan. Bilsiz, Payg'ambar alayhisalom Ka'bani soyasida namoz o'qib turgan paytlarida kofirlar, mushriklar yangi so'yilgan tuyani ichak-chavog'ini olib kelib Rasulullohning ustilariga tashashdi degan rivoyatlar ko'p eshitganmiz. Payg'ambar alayhisalom Makkada Ka'bani soyasida sajda qilib turgan payt. Shunda Fatima onamiz borib oladilar degan rivoyatlar ko'p eshitgansiz. Biz hozir aytayotgan mana shu Uqba aynan mana shu borib tuyani ichak-chavog'larini, o'sha axlatlarini olib Payg'ambar alayhisalomning muborak boshlarining ustiga tashagan badbaxt shu bo'ladi. Hozir biz sizga mana shu haqida ikki og'zim bir qissani e'tiborlaringizga aytmoqchimiz. Uqba ibn Ma'id. Bu qarang, Uqba Payg'ambar alayhisolatu vassalomga qo'shni bo'lar ekan. Nurli yaqinda keladiki, kitobda Payg'ambar alayhisalomga ikkinchi qo'shni edi deydi. Ikkinchi qo'shni degani endi men o'zimcha tushunyapman, bitta uy bor, undan keyingisi degan bo'lsa kerak endi, ikkinchi qo'shni. Kunlardan bir kuni uyda ziyofat uyushtirdi. Makkani juda ko'p ko'zga ko'ringan boylari, zodagonlari haligi ziyofatga taklif etildi. Shularning qatorida Payg'ambar alayhisolatu vassalom ham bor edilar. Uqbani uyida Makkani bir qancha odamlari va ham Payg'ambar alayhisalom mehmon bo'lib turishibdi. Shunda Uqba qarasa, hamma taomlardan yeyapti, tanovul qilyapti. Bitta Payg'ambar alayhisolatu vassalom hech nima yemay o'tirgan ekanlar. Shunda haligi xonadon egasi Uqba aytdiki: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, nima uchun meni dasturxonimdan yemayapsan?" dedi. "Nima uchun tanovul qilmayapsan?" Shunda Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom: "Mayli, yegan bo'lardim, agar bitta shart menga iymon keltirsang, dasturxoningdan taomingni yegan bo'lardim" dedi. Shunda Uqba o'ylanib, haligi joyda, "Ha, iymon keltirsam dasturxonimdan tanovul qilasanmi?" "Ha, nima deb iymon keltirish kerak o'zi?" "Ha, Allohdan o'zga iloh yo'qligi va men Allohning ham bandasi ham payg'ambari ekanligimga iymon keltirsang, mana iymonga shunga guvohlik bersang, iymonga kirasan" dedilar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Shunda haligi joyda muhtaram azizlar, Uqba shahodat kalimasini aytar ekan. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar Rasululloh. Guvohlik beraman Allohdan o'zga iloh yo'q va guvohlik beraman ey Muhammad, sen Allohning elchisisan deb iymon kalimasini aytadi haligi joyda. Qarang. Shu bilan ziyofat tugaydi. Ziyofat tarqaydi. Ertasi kuni Makkada shov-shuv, gap-so'z, mish-mish. Makka zodagonlar o'rtasida har xil gap-so'z. Nima? Uqba bizni safimizdan chiqib Muhammadning safiga o'tibdi, ya'ni iymon keltiribdi degan mish-mish. Endi qarang azizlar, mana shu gap Mughirani Uqbani eng yaqin bir do'sti bo'lar ekan, Ubay ibn Xalaf. U ham mushrik ekan. U ham Payg'ambar alayhisalomga ko'p aziyat bergan insonlardan biri ekan. Uqbani iymon keltirgani mana shu Ubay ibn Xalafga yetib bordi. Xuddi chaqmoq urgandaqa o'rnidan sapchib turdi-da, "Bu nimasi?" deb jahl bilan, g'azab bilan to'g'ri do'sti Uqbani oldiga bordi. "Do'stim,
Bir xabar keldi menga, rostmi shu? Ha, qanaqa xabar? Kecha Muhammadga iymon keltiribsan, sallallohu alayhi vasallam. Bizni safimizdan chiqibsan, musulmonlar safiga o'tibsan. Ha, kecha ziyofat bo'luvdi. Mana shu ziyofatga hamma insonlar chaqiruvdim. Shularning ichida Muhammad ham bor edi, sallallohu alayhi vasallam. Iymon keltirmasang taomingdan yemayman deganda, iloji yo'q, iymon keltirdim dedi. Shunda aytdiki, iymon keltirdingmi? Ha, biz safimizdan chiqdingmi? O, ota bobang ibodat qilgan butparastlik, toshlarga sig'inishlik, ana shu dindan chiqdingmi? Otangni dinidan qaytdingmi? Bobongni dinidan qaytdingmi? Vasvasa qildi, u dedi, bu dedi. Biz sen bilan men kim edik? Ha, yoshlikdan birga o'sgan do'st edik. Men do'st, meni tashlab o'sha yoqqa yurdingmi? Xullas, haligi joyda azizlar, Ubay ibn Xalaf u dedi, bu dedi, vasvasa qildi. Endi Uqbani qalbiga iymon urug'i endi ekiluvdi. Hali u hali niholida-da, nozik edi-da. U zaif edi. Keyin oxiri Uqba aytdiki, ha xo'p, kecha iymonga kirgan bo'lsam, bugun iymondan chiqib yana seni yo'lingga yuraman do'stim, sen aytganingni qilaman. Xo'p, nima qilay, nima qilsam rozi bo'lasan? Ha, yana o'sha palon u toshdan, butdan yasalgan, yog'ochdan yasalgan butlarning ismini zikr qilib yana ota boboning diniga qaytdi. Ya'ni shirk diniga, butparastlik diniga. Ha, xo'p, qaytdi. Uqba qaytaman dedi, qaytdi. Endi dedi, seni iymon keltirganing xabari Makka da tarqabdi-da. Buni ham bir muolajasini qilishimiz kerak. Endi dedi, hozir ikkovimiz poylab tursak, hozir Muhammad sallallohu alayhi vasallam Ka'bani oldida namoz o'qish uchun hozir keladi. Ka'bani soyasida namoz o'qish uchun keladi. O'sha paytda borib uni bo'ynidan bo'g'asan. Yuziga tuflaysan va yuzini yerga ishqalaysan. Chunki ayyo, kecha gap yolg'on ekan deyish kerak edi odamlar. Hozir seni iymon keltirganing haqidagi xabar nima bo'ldi? Tarqadi Makkada. Shuni endi yo'qqa chiqarmasak bo'ldi. Uqba o'ylanib turib, do'stining rayidan gapiga iloji yo'q kirdi. Ha, bo'pti do'stim, seni aytgan qilib. Xo'p dedi. Payg'ambar alayhisalomni kutib turdi. Payg'ambar alayhisalom ulardan chiqib Makkaning Ka'bani oldiga kelib, soyasida namoz o'qiyotgan edilar. Bu badbaxt borib bo'ynini, Payg'ambar alayhisalomning bo'ynilari bilan mana to'nini yechib, Rasulullohning bo'ynini bo'g'adi. Payg'ambar alayhisalomning muborak yuzlariga o'sha do'sti aytgan ishni qiladi, tufuradi ya'ni. Payg'ambar alayhisalomga shunaqangi behurmatlik qiladi. Kechagina iymon keltirib turuvdi, qarang azizlar. Bugun o'sha yomon do'stini gapiga kirib, yana iymondan chiqib, yana shirkka kirib, buni qilayotgan ishini qarang endi, xuddi ishlarini. Payg'ambar alayhisalomga qilayotgan ishlarini. Mana shu joyda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu kelib, Uqbani bir itarib, u yoqqa itarib haydab yuboradilar keyin. Mana shu joyda Payg'ambar alayhisalom duoibat qilar ekanlar Uqbani va natijada Uqba ibn Ma'id, ya'ni hozirgi qissamiz asosiy qahramoni, Payg'ambar alayhisalomning qo'shnisi Uqba Badr jangida mushrik holatda, kofir holatda musulmonlar tomonidan o'ldiriladi. Ya'ni Badr jangida qatl bo'ladi. Mushrik holatda, kofir holatda. Kim mushrik holatda, kofir holatda bu dunyodan o'tib vafot etsa, fajazauhu jahannamu xolidan fiha abadan. Alloh Qur'onda aytadiki, kim shirkning ustida, kufrning ustida, beiymon, beislom agar vafot etadigan bo'lsa, qiyomat kunida uni jazosi nima ekan azizlar? Abadiy do'zax. Abadiy jahannam, abadiy azob. Mana shu joyda payg'ambar bu voqeadan keyin, bu qissadan keyin Alloh taolo bir oyat nozil qiladi. Mana qissani eshitdingiz. Endi oyatni hozir tilovat qilib tarjimasini ham aytib beraman, bir quloq soling-da. Alloh bu voqea borasida bu Uqbani bir kun oldin iymon keltirib, ertasi kuni yomon do'stini gapiga kirib, fosiq do'stini gapiga kirib, yana iymondan chiqib mushrik holatda vafot etganini
haqidagi bu qissani ortidan Alloh taolo quyidagi oyatni nozil qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yawma ya'uddu zolimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytonu lil insani khadhula. Sadaqallohul azim. Oyatning ma'nosini qarang. Qiyomat kuni bu zolim deyapti Alloh. Zolimdan murod Uqba. Uqbani tushunasizlar. Bu zolim, ya'ni o'ziga shirk bilan, kufr bilan o'ziga zulm qilgan bu zolim qiyomat kunida barmoqlarini tishlaydi. Nima uchun? Afsus, nadomatdan. Mana shu barmoqlarini og'ziga solib dod deb, faryod deb, hali qiyomat kunida do'zaxda kuyayotgan vaqtida alamdan, afsusdan, nadomatdan barmoqlarini tishlab dod deydi. Nima deb? Ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Koshkiydi men payg'ambar bilan birga bo'lsam bo'lar ekan. Payg'ambar bilan bir yo'lda bo'lsam bo'lar ekan. Ana shu kechada payg'ambar meni uyimga kirib iymon kalimasini aytib tilimga dilimga joy qilib qo'yganda ana shu iymonda sobit tursam bo'lar ekan. Ana yomon do'stimga gapiga kirmasdan. Ya vaylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Koshkiydi men qaniydi hayoti dunyoda ana u falonchini do'st qilmasam bo'lar ekan. Eshityapsizmi sizlar? Shu falonchini bekor do'st qilibman. Shu meni haq yo'ldan adashtirib yubordi. Shu meni hidoyatdan zalolatga olib chiqib qo'ydi. Shu meni nima qildi? Gunohkor bo'lish, shirk, kufr holatda vafot etishimga sababchi bo'ldi. U falonchidan murod kim? Ali Ubay ibn Xalaf. Keldi-yu, do'stining oldiga kelib vasvasa qilib yana shirkka, kufrga qaytarib qo'ydi-yu. Laqad adallani yani zikri ba'da idh ja'ani. Menga tayyor iymon kelgandan keyin, qalbimga iymon o'rnashgandan keyin u meni adashtirib yubordi. Va kana shaytonu lil insani khazula. Zero shaytondan murod o'zi siz bilan men tushungan shaytonlar yoki odam qiyofasidagi shaytonlar. Odam qiyofasidagi shayton. Vasvasa qiluvchi shayton. Minal jinnati wan nas. Alloh Qur'onda aytganidek, unaqangi shaytonlar yo insonlardan bo'ladi, yo jinlardan bo'ladi. Jinlardan bo'ladigan o'sha odam alayhisalomga sajda qilmagani. Shayton deymiz. İnsonlardan bo'lgan shayton kim? U yomon do'stlar, azizlar. Ular yomon do'stlar bo'lar ekan. Ana oyat nozil bo'ldi. Mana shu oyatda mana bu voqeadan keyin nozil bo'ldi. Bechora badbaxt Uqba ibn Mayd yomon do'sti qurboni bo'lib, qarang, payg'ambar alayhisalomga yaqin bo'luvdi, iymon keltirdi. Yaxshi yo'lga yuruvdi. Yaxshi do'stga yaqin bo'luvdi. Nurga payg'ambar alayhisalom uni yetalab zulumotdan nurga olib chiqib qo'ydilar. Ertasi kuni yana anu do'stining gapiga kirib, yana nurdan zulumotga qaytib qoldi. Endi mana shu qissani bir mulohaza qiling. Yomon do'sti yomonligini qarang. Siz ham azizlar, biz ham azizlar hayotimizda yashar ekanmiz, mana shunaqangi do'stlarga duchor kelamiz. Sigaret chekishni o'rgatadi, qimor o'ynashni o'rgatadi, sizni Allohdan uzoq qiladi, ibodatlardan uzoq qiladi, chalg'itadi, telefondagi videolar ko'rsatadi, rasmlar ko'rsatadi, fahsh yo'llarga boshlaydi. Buni qiz bilan tanishib gaplashib ko'r deydi. Yomon videolar, rasmlar tashlaydi sizga. Oxiratdan, zikrdan sizni oxirat g'amidan chalg'itadigan ishlar qiladi. Sizga nasihat qilmaydi. Hech qaysi gunohda o'rganayotgan odam o'zidan o'zi osmondan tarsha tushganda o'rganib olgan yo'q-da. Bitta do'st, bitta hamroh kimgadir qo'shilib o'rganyapti. Qimorbozlar ham bitta o'zlari yolg'iz o'ynagan yo'q, to'p bo'lib o'ynayapti qimorini. Zinoga kirgan bola ham o'zidan o'zi kirib kimdir boshdan o'rgatadi, tanishtiradi, aytib bor ekan, yur deydi. Hakazo.
ba'zi aptekachi bolalar bor ekan, haligi tilni tagiga tashlab kayf qiladigan tabletkalar olib kelib sotishyapti ekan. Uni o'zini do'stlari bo'ladi, yetkazib beradiganlar bo'ladi, tarqatadiganlar bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Bizni ham qadamimizda azizlar, har bir holatimizda mana shunaqangi Ubay ibn Xalafga o'xshagan, Abu Jahlga o'xshagan yomon do'stlar siz bilan meni ham vasvasa qilib turadi. Unaqa do'stdan ehtiyot bo'ling. Qarang, bir do'stingiz bilan yuribsiz, yarim kun, bir kun yurdingiz. Namozdingiz qolib ketishiga sababchi bo'ldi hali bola. O'sha kuni gunoh qilishingizga sababchi bo'ldi yoki gunoh qilishingizni qarab turib balla dedi, qasak choldi, qaytarmadi. U fosiq do'stlar, ulardan iloji boricha vahshiy hayvondan qochgandaqa qochish kerak ekan. Mayli undan million foydalar kelsa ham. Zero asosiy foyda bu dunyo foydasi emas, oxirat foydasi. Bunaqangi do'stlardan Alloh hammalarimizga panoh bersin ekan. Endi ma'ruzamiz boshida ikkita qissa beramiz dedi. Endi ikkinchi qissani ham aytsak. Mana birinchi qissa yomon do'sti zarari, ziyoni haqida. Bechora Uqba ana shu Ubay ibn Xalafning gapiga kirib abadiy do'zaxlik bo'ldi-da. Abadiy azobga giriftor bo'ldi-da. Endi ikkinchi qissa shundan iboratki, Madina Munawvara Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom Madinaga hijrat qilib keldilar. Madinada jamiki xonadonlar iymon kalimasini aytib islomga iymonga kirdi. Hamma xonadonda deyarli islom chirog'i yondi. Madina Munawvarada ikkita do'st bo'lgan ekan. Bittasining oti Abu Dardo ekan, ikkinchisining nomi esa Abdulloh ibn Ravoha ekan. Payg'ambar alayhisalom Madinaga hijrat qilib kelishlaridan avval, Madinaga islom kelishidan avval ana shu ikkala do'st juda qalin do'st bo'lishgan ekan. Madinaga islom kirib keldi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hijrat qilib keldilar. Abdulloh ibn Ravoha iymon keltirdi, mu'minlar tarafida bo'ldi Payg'ambar alayhisolom huzurida. Abu Dardo esa oradan 2 yil o'tgan bo'lsa ham hali iymonga kelgan yo'q. Katta tijoratchi bo'lgan ekan. Ertalab turib uyda ishiga ketayotib, ana shu tijoratga ketayotib, uyini eng to'g'risida qimmatbaho yog'ochdan yasalgan but turar ekan. Ertalab turar ekanlarda haligi butni oldiga borib, ustilaridagi changlarni artib, ustidan bir narsalarni qo'yib, bir narsalar ilib, ibodat qilib, boshqa qilib keyin tijoratga ketar ekanlar Abu Dardo. Qarang, ikkita do'st Abdulloh ibn Ravoha musulmon sahobalar, ansorlar tarafida, Abu Dardo esa hali iymonga kelmagan, qo'pol qilib aytganda butparastlar tomonidan. Hali ham o'sha eski dinlarda. Lekin ular islom kelishidan, Madinaga islom kelishidan avval ham qalin do'st bo'lishgan. Islom kelgandan keyin ham do'stlik rishtalari uzilmadi. Ular yana tez-tez ko'rishib, gaplashib turdilar. Kunlardan bir kuni Abdulloh ibn Ravoha Qur'on o'qib mazza qildilar. Payg'ambar alayhisalomning so'zlaridan eshitib mazza qildilar. Masjidun Nabaviyda namoz o'qib, dillari yarib mazza qildilar. O'zlariga o'zlari gapirib aytdilarki, qaniydi shu rohatni ham do'stim Abu Dardo ham mana shu rohatni bilsa, qani bu haq dinni, yolg'iz Allohga ibodat qilishlik dinini, haq dinda bu Qur'onni lazzatini, hadisni lazzatini, Masjidun Nabaviyda namoz o'qishlik lazzatini, rohatini, qani namoz o'qishlik lazzatini do'stim Abu Dardo ham bilsa deb o'zlariga ko'p ishlarda aytib, mana shu do'stlariga ilinib ketar ekanlar. Qarang. Kunlardan bir kuni chidalmay qolibdilar. Abdulloh ibn Ravoha chidalmay qolibdilar. Shunda o'rnlaridan turib, yo'q, bo'ldi. Nima bo'lsa ham do'stim Abu Dardoni nima qilaman? Iymonga kelishga sababchi bo'laman. Uni qo'lidan yetaklab bo'lsa ham Rasulullohning huzuriga olib kelaman. Debdi-da, shu o'rnidan turib to'g'ri do'sti Abu Dardoning uyiga boribdilar. Abdulloh ibn Ravoha. Taqillasalar, Abu Dardo o'sha kuni sal ertaroq chiqib ketgan ekanlar tijoratlariga. Ayoli chiqib, do'stingiz shu tijoratga ketib qoldi. Ha, shunaqami? Bo'lmasam menga do'stim Abu Dardoning xonasiga kirishlikka bir daqiqaga izn bergin debdilar. Ha, mayli, kiring. Ayollar naroqqa ketib o'zlarining ishlari bilan mashg'ul bo'libdilar. Abdulloh ibn Ravoha kirib, do'stlari Abu Dardoning xonalariga kirsa, o'sha xonani to'g'risida nima turganmish? O'sha haligi
Abu Dardo ibodat qiladigan katta qimmatbaho yog'ochdan yasalgan but turganmish. Qo'llariga ilingan narsa toshmi, yog'ochmi bilan haligi butni urib, sen botilsan, yo'q narsasan, botil narsa yo'q bo'lishga mahkum deb bir ikki qatorli bayt aytadilar. Ana shu baytni aytib haligi butni chilparchin qilib sindirib yuboribdilar. Qarang. Do'stimni adashtiradigan hali sanma deb sindirib yuboribdilar haligi butni. But yer bilan yakson bo'lib ketibdi. Yana indamay sekin eshikni yopib, do'stlari Abdulloh ibn Ravoha yana sekin chiqib o'zlarining ishlari bilan ketibdilar. Peshindan keyin Abu Dardo uylariga kelgan, salom berib kirib, har doimgidek uylariga kirishdan avval ham o'sha butni bir ziyorat qilib ibodat qilar ekanlar. Haligi but turgan xonaga bitta kelsalar, qarasaki haligi but yer bilan yakson, parcha-parcha yer bilan bitta bo'lib sinib yotibdi. Nima bu endi? Abu Dardo bu butdan har kuni ertalab turib yordam so'rardi-ku. O'zi yordamga muhtoj bo'lib qoldi-ku. Abu Dardo har kuni ertalab bu butdan hojatini so'rardi-ku. O'zi hojatmand bo'lib qoldi-ku. Abu Dardo har kuni turib bu butdan yomonliklardan, qiyinchiliklardan, balolardan panoh so'rashdi. Abu Dardo bu butdan so'rardi. O'zi yakson bo'lib qoldi-ku. Abu Dardo boshlansiga g'azablari chiqadi. Kim qildi bu ishni? Ayollarni so'kadilar, urushadilar. Kim keldi uyimizga? Do'stingiz Abdulloh ibn Ravoha keldi. Nimaga bunaqa qiladi? Dastlab g'azablari chiqadi. Keyin sekin o'zlarini bosib, hali butni ustiga kelib, o'tirib qalblari ochilib qolar ekan, qarang. Qalblari ochilib, bu but agar Xudo bo'lganda qani o'zini o'zi himoya qila olmabdi-ku. Abdulloh soppa-sog' yuribdi-ku, hech bir balo urmabdi-ku. Mana soppa-sog' yuribdi oyog'ida. Demak bu oddiy yog'och ekanda, u haqiqatda o'zim yasovdimmi buni? Shunga ibodat qilib yurgan ekanman-da. Ko'zim ko'r, qalbim berk bo'lgan ekanda. Deb haligi joyda Abu Dardo roziyallohu anhu iymon keltirib qalblariga shunday bir nur lippat yonib qoldi, qarang. To'g'ri do'stlarini oldiga boribdi. Abdulloh ibn Ravohani oldiga borib, quchoqlab, bag'rlariga bosib, do'stim rahmat senga. Meni ko'zimni ochding. Men bir yo'q narsaga ibodat qilib yurgan ekanman. Shunda Abdulloh ibn Ravoha do'stlari Abu Dardoni qo'lidan yetaklab to'g'ri payg'ambar alayhisolamning huzuriga olib boradi. Ikkovlari Rasulullohdan ta'lim olishadi. Abu Dardo payg'ambar alayhisolamga iymon keltiradi, tashahhud kalimasini aytadi va ana shundan boshlab Abu Dardo masjidda tijoratlari, do'konlari, mol-u dunyolari hammalarini Xudoning yo'lida ihson qilib olar ekanlar. Masjidun Nabaviydan bir qadam siljimay qo'yar ekanlar. Nimaga bunaqa qilyapsiz desa, men 2 yil orqada qolib ketdim derkanlar. Chunki Abu Dardoning iymonga kelishi 2 yil keyin bo'ldi. Badr jangidan qaytganlardan keyin bo'ldi musulmonlar. Shuning uchun men 2 yil orqada qolib ketdim, qolgan do'stlarimga sheriklarimga yetib olishim kerak, Qur'onni yodlab deb masjiddan bir qadam kelmay qo'yar ekanlar, qarang. Endi Abu Dardo roziyallohu anhu sahobiy, buyuk sahobiy, bu kishini tarixini o'qisangiz, endi har qadamlarida u keyin Shomga boradilar, Hazrat Umar roziyallohu anhuni tavsiyalari bilan Shom ahlini da'vat qiladilar. Qaysi masjidga kirib da'vat qilsalar, o'sha masjid ahlini yig'layotgani tashqariga eshitilar ekan. Tashqariga eshitilar ekan. Hazrat Umar bir kuni Abu Dardo roziyallohu anhuni uylariga kelib ziyoratga kelib, kech payt xufton namozidan qorong'i ekan. Kirsalar, qorong'i xonaning ichi zim-ziyomishda. Hazrat Umar Abu Dardo qaydasiz? Qarang, xonaning ichida. Ha, kelaveringmi, burchakdaman debdilar. Timiskelarib Hazrat Umar kirib, duolarni ushab, bir narsa qilib Abu Dardoni topib, qo'llaridan ushab ziyorat qilgan ekanlar. Shunda ikkovlari o'tirishib Hazrat Umar aytgan ekanlar: "Ey Abu Dardo, Shom ahlini katta bir imomlardan bo'lsangiz, aqalli bitta shamchiroq olib kelib uyingiz yoqib qo'ysangiz bo'lmaydimi?" degan ekanlar. Qarang, tarki dunyoni qarang-da, dunyodan zohidlikni qarang, shu dunyodan yuzi o'girganlikni qarang, hatto shu tunda olib kelib yoqqani shamchiroq olmagan ekanlar uylariga. Uyimga dunyo kirib qolmasin deb qarang. Ikkovlari hali joyda yig'lashib, Payg'ambar alayhisolamni davrlarini eslashib, haligi joyda keyin Abu Dardo aytadilar-ki, yo'q deydilar. Chunki Hazrat Umar u paytda xalifa,
o'sha katta bir xalifalik nimasi, xalifa bo'lganlar. Baytul moldan sizga ozgina nafaqa ajrataylik, shu mehmon izmon kelganda bir tayga solganingizni to'shay, bitta shamchiroq uyingizga olib kelib qo'ying deganlarda Abu Dardo unamaganlar. Nimaga deganlarda Hazrati Umarga aytganlarki, Abu Dardo, ey Abu Dardo, payg'ambar alayhisolatu vassalom bir nasihat qilganlar, o'sha nasihat qilayotganlarda siz ham mana Rasulullohni oldi dedik, eslang deganlar. Qaysi nasihat deganlarida sizlardan biringizni, ey sahobalarim degan ekanlar payg'ambar alayhisolom sahobalarga qarab. Sizlardan biringizni dunyodan nasibasi bitta ot mingan odam o'zi bilan qancha narsani ko'taradi? O'shanchalik bo'lsin degan hadislari bor-ku. Bitta odam otni minib o'zi bilan qancha narsani olib keta oladi. Katta shkaflar, qimmat gilamlar yuklanmaydi-da. Uning uchun bitta fura kerak, masalan, kamas kerak. Bitta otliq o'zi bilan qancha narsani oladi? Sizlardan dunyodan nasibangiz ham shuncha bo'lsin deganlar. Eslaysizmi Rasululloh shu nasihatlarini? Menga ham dunyodan ortiqchasi kerak emas deb unamagan ekanlar Abu Dardo. Endi Hazrat Umar aytadiki, shu gapni Rasulullohdan eshitgan edim, Abu Dardo aytganda boshqatdan eshitgandek bo'ldim deganlar. Xullas, mana shunday Abu Dardodek buyuk sahobiy islom tarixiga kelishi, iymonga kelishlariga sababchi bo'lgan odam kim edi? Bitta solih do'st, bitta yaxshi do'st Abdulloh ibn Ravoha roziyallohu anhu, Alloh o'zidan rozi bo'lsin. Qarang, mana solih do'stlar shunaqa bo'ladi. Solih do'stlar o'rtaga chekib beemani yo'llarda yursa, menga nima, men pulimga chekyapsanmi deb unaqa yurmaydi solih do'st. Qalbida g'ami bo'ladi. Solih do'stlar do'sti haqida o'ylaydi, dunyosini ham, oxiratini ham o'ylaydi. U cheksa tomosha qilib turavermaydi. Og'zidan olib do'stim buni harom deb yeriga bir irg'itadi. Yur jumaga, yur namozga, namozingni o'qi, ibodatingni qil, Xudodan qo'rq deb oxiratni eslatadi. Mana shunaqangi solih do'stlardan ajrab bitta bo'lib qolsa, dunyo oxiratimiz gullab ketadi. Hammamizga nasib qilsin ilohim. Yuzlab, minglab bo'lmaydi bunaqa do'stlar. Bitta, ikkita, ko'pi bilan 3 ta bo'ladi. Lekin dunyo oxiratingizga tatiydi bunaqa do'stlar. Sizga abadiy rohat olib keladi. Qarang, o'sha siyratda nimada keladi? Abdulloh ibn Ravoha mazza qilib ibodat qilayotganda shu do'stiga ilinaveradi deb keladi. Abu Dardoga. Borib oxiri o'sha ibodat qilayotgan butuni sindirdi-da. Mana senga yaxshilikka bo'ldi, iymon keltirdi Abu Dardo roziyallohu anhu. Mana shunday bir islom tarixida payg'ambar salomlarni sahobalarning safida bir Abu Dardodek sahoba paydo bo'lishiga, vujudga kelishiga sababchi bo'ldi. Alloh bu sahobalarni hammalaridan Alloh rozi bo'lsin ilohim. Mana shunaqangi solih do'stlarni Xudoyim hammalarimizga nasib qilsin. Biz yomon ko'ryapmiz. Bir odam bizga kelib, ozgina nasihat qilib, oxiratimizni o'ylab, do'stim bu yurishingni qara, ertalab tushib ketasan podvalga, kechgacha PlayStation o'ynaysan, bir na ilm, na hunar, na bir ibodat desa, ha endi bir pasda domlani yoqolmasinlar, endi o'zlarini ham bilamiz endi qanday yurishlar. Bir pasda buna solih do'stlarni darrov og'ziga uryapmiz-da. To'g'ri aytayapti, bizni salohiyatimiz o'ylaydi-da. O'zingiz ham yaqinda yuradi. U tavba qilibdimi? Sizdan oldin tavba qilibdi. O'xshang shunga. Yuring shuni yo'lidan. Demoqchimanki, muhtaram azizlar, muhtaram kuyovjo'ralarimiz, mana shunaqangi do'stlar agar tanisak, bilsak, safimizda bo'lsa, ularni mahkam ushlaylik. Bizga oxiratni eslatsa, namozni eslatsa, ibodatni eslatsa, bu yaxshi do'stlar. Ana birinchi qissadagi uqbadaqasidan Xudo saqlasin. Telefon qilib kelyapsanmi, bu baklashkani kesib tayyor qilib turibmiz, bitta tavsiya maza qilib ushasan desa, ular do'stlardan Alloh saqlasin. Arslondan, sherdan qochganda qochish kerak. Yonimizdan bir mashxona aytib, sher kirib qolsin, tumtaraqa olib kelsa kerak hammamiz, masalan, jon shirin. Xuddi o'shanga o'xshab qochish kerak. Kecha bitta yaxshi chiroylisi bilan tanishdim o'rta, dugonasi ham bor ekan, beraymi, tashlaymi kantagini desa, bo'l, ketdi u. Alloh saqlasin ular do'stlardan. Ana sizga ikkita qissa e'tiboringizga havola qildik. Alloh taolo hammalarimizni o'zini hidoyatdan adashtirmasin. Azizlar, birodarlar, bir kunda 5 mahal namoz farz,
namozlarni o'z vaqtida ado etib, qiyomatda birinchi so'raydigan narsamiz namozdan ekan. Qarang, birinchi imtihonimiz namozdan ekan. Mana shu eng asosiy katta imtihonga, o'zi qiyomat o'zi katta imtihon. U katta imtihonning ichida ham eng asosiysi namoz. Mana shu ibodatlarni, farzlarni o'z vaqtida bajarib, harom yo'llardan hazar qilib, ribodan, qumordan, fahshdan, yomon yo'llarga kirib qolishlikdan Alloh hammalarimizni o'zi panohida qilsin.